Assalomu alaykum, obunachilar. Bugun, xudo xohlasa, 5-iyun. Mana do'kondagi klientlar olgan tovarlarini mashina yuklab taxladik yana. Motopila, keyin motopompa, zapchastlar ham bor mana arasida. Yana bunda yana 100lik nasos ham bor yana. 100lik nasos, 190 motor bo'ladi bu. Yana bunda yana качалка nasos o'zlarimizning. Yana bunda Ariston nasoslar ham bor. Kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, pastda telefon nomerlari qoldiramiz. Telefon qilaverasizlar. Manzil ma'lum. Dostavkasi bepul. Yana bu ham motopilalarimiz. Motopilalarimiz bugungi kunda 370 ming so'mdan 1,5 million odam bor bu motopila. 370 ming so'mdan 1,5 million odam. U degani 25 xil motopila bor. 25 xil motopila bor. Yana bu Ariston nasoslarimiz yana bu. Gradus firmaniki, отмоткasi mis bo'ladi, 5 shumli varianti. Kimga kerak bo'lsa aytaverasizlar. Ariston nasoslarimizning ham bir 10 xilisi bor. 10 xilisi 600 ming so'mdan 1 million 300 ming so'm odam bor. Ariston nasoslarimiz. Telefon qilaverasizlar.